Страна троллей. Строптивая принцесса. Мультфильмлар HD Telegram каналы тақдим етеді. Эң соңғы мультфильмлар фақат бізде. Продумали, раз вам кажется, что это вам сойдет с рук. Когда отец узнает, что вы меня похитили, он вас убьет. Ваше высочество, мы так напуганы. Когда ваш отец, принц, узнает о вашем похищении, он научится слушаться тех, кто правит. А вообще-то... Он сейчас как раз этому и учится в темнице замка Иглборг. Вы к нему скоро присоединитесь. Ваше высочество станет никем без своей короны. Без слуг и красивой одежды, и без пикников в саду. Вы позавидуете бедным крестьянским девушкам. Вы... Стой, кучер! Останови карету! Слишком темная ночь для прогулки в лесу. Мы будем искать девушку, милорд. Что? Туфли вымажу. Мы едем в Иглборг, как и собирались. О, милый папочка! Как же мы сможем спасти вас из Иглборга, если мы совсем одни и болтаемся на ветке? Этот дурень шишконос всегда мажет. Мишка? Он всегда бросает далековато. Смеетесь надо мной? Тогда вот этот я брошу прямо вам на головы. Ой. Орлиный глаз! Ты просто мазила! Как он посмел напасть на Мишку? Прекрати! Неуклюжий мерзавец! Ты слышал? Не бросай этот валун! Мы приказываем тебе не бросать! Ловкач, это вроде человек. А ты мне 100 раз говорил, что люди не должны видеть троллей. Я боюсь. Толстяк, это не человек. Люди не летают. Погляди на ее крылья. Это летучая мышь. Положи этот камень на землю. Ступай по своим делам и в будущем веди себя хорошо.
Смотри, как драпает шишконос. Да. Давай отведем их к другим троллям. Напугаем их всех. О, мой дорогой Мишка, я знала, что ты не бросишь меня. Она еще там, лавкач. Ясно. Бросай веревку. Чудо-яхше, без паруги таярмас. Таярку, унок, индарка на тортове. Хой, айхче, ёпынчыхын гейх ёд боль. Таган ертып юбармайын, а? Хой, кичкентой, кереги ёк. Баскыл, тентак, месенге гаприяпман. Баскыл... Ой! Айыхча! Айыхча! Бу ахвалды болиш малекеге ярамайды. Эй, худоем! Ой-ой-ой! Хой, айыхча! Ehtiyotkorsizligim tufayli meni yopinchig'im yirtilib ketdi. Shunday bo'lsa ham, seni afv etaman. Qaraya, ko'rshapalagimiz qanotsiz qopdi. Ko'rshapalak? Bu seni tanishing ma'yiqcha? Darhol unga ayt, kamina shu joylarni malikasi bo'ladi. Qo'noq, bu malika ekan. Malika? Ha, men malika bo'laman. Ya'ni, sizlarni malikangiz bo'laman. Shuning uchun ham anavi barzangiga buyruq berdingmi? Ha. Barzangi dedingmi? Ha, shunday. Hazrat oliyalari, yuring, boshqa barzangilarga ham bir buyruq berib qo'ya qoling. O'xshadi, men o'rini ushladim. Men kalamushni ushladim. Yaxshi, lekin buni qanday qilib bilib olamiz? Aytmoqchimanki, uni bizga ko'rsat. U rostdan mushtami? Haliga mushtimim tiqilib qoldi. Unda mushtimingni och. Nima, kalamush qochib ketsinmi? Manavi kalla emas, qovoq, tushundingmi? Gap bunday, o'g'rining idishdaligini bilish uchun avval qo'lingni bir amallab chiqarib olishimiz kerak. Endi tort! Voy bechora qo'lim! Erkininglar, bu yerga qo'noq, do'mboq va odam bolasi kelyapti. Odamlar bizni ko'rmasligi kerak. Jodugar aytgandi-ya, odamlar bizni ko'rib qolishsa nima bo'lishini. Tinib tinchimagan odamlar. Hoy, bu yoqqa chiqinglar. Sizlarni tanishtirmoqchiman. Bu yerda hech kim yo'q. Biz haligi quyonlarmiz. Qo'noq odam bolasi bilan yana bir baloni boshlama. Shunaqa ham qo'rqoq bo'ladimi? Men sizlarni haqiqiy malika bilan tanishtirmoqchi bo'lib o'tiribman. Ularning ismlari Hazrati oliyalari. Malika mi? Shunaqa demaysanmi? Ular shunaqa kattami? Judayam ko'pchilik ekan u. Oy, keragi yo'q. Qani bo'l,
bo'lsang-chi, bo'la qol. Nimadir bo'ldimi? Ha. Bizni Telegramda multfilmlar HD manzil orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. U kalamushni tutdim. Idishni ichida deb maqtandi. Agar aldayotgan bo'lsang. Demakchi, mana u janobni kaftida kalamush borligiga amin bo'lmoqchisan. Yo'q, yana kim biladi? Mana bu bilan idishni urib sindi. Bo'la qol, namuchi millamasang. Bo'la qol, ur. Voy, u meni barmog'imni tishlab oldi. Ha, u ayyor ekan. Ham aqlli. Sababi u malika. Malikani esa saroy bo'lishi zarur. Diqqat qiling. Hazrat oliyalari, hasharotxo'r bilan tanishtirishga ruxsat eting. Yo'lda qo'y. Malikam meni ko'rmoqchi. Yo'q, xudoq menga va'da bergandi. Qarangi. Ikki o'lga bir vaqtda va'da berib qo'yibman-ku. Shunaqa ham xayol parishon bo'lamanmi? Hozir seni adabiyni berib qo'yaman. Ha, ularni kuchi ko'pga o'xshaydi. Ularni askarlikka olsa bo'ladi. Ha, topdim. Ular endi meni o'rmondagi ayonlarim bo'lishadi. O'rmon ayonlari. So'zlarimni diqqat bilan tinglang. Odatda malikalarga sizlarga o'xshagan ishonchli askarlar kerak. Shunday ekan, malika oldida ta'zimda bo'ling. Ta'zimda? Hoy. Malikam, bu holda sizga saroybon kerak, ya'ni men. Yaxshi, kelishdik. Lekin undan oldin seni qoidaga ko'ra tayinlashim kerak. Biz seni bugundan boshlab saroybon etib tayinlaymiz va senga lord unvonini beramiz. Juda yaxshi. Voy, meni diqqat bilan eshitinglar. Agar sizlar ham saroy ayonlaridan bo'lishni xohlasangiz, malika oldida ta'zimda bo'ling, ayniqsa sen. Nega qayib turibsan, bo'la qol. Lalayma, biz ham saroy ayonlaridan bo'lmoqchimiz. Men haligi bir qadam tashlab oldinga o't. Mana bu yoqqa. Mana shunda endi tiz cho'k. Endi bir umrga malika va uning saroyboniga sodiq bo'laman deb qasam ich. Nima? Eshitganingni qil, qani bo'la qol. Men bir umrga voy, bu nimasi? Voydot, chumolilar. Ayiqcha, bu ishni do'sting atayin qildi. Bu esa meni huzurimda besaranjonlik degani. Bu kulgili emas. Tushundingmi? Bu yaxshi emas. O'sh mehmon ahvollaringiz qalay, yaxshimi yo kamchiliklar bormi? Xoyinlar, zudlik bilan meni ozod eting. Ana o'shanda bir qoshiq qonlaringdan kechaman. Darutdi, yordam boshqalarga ham kerak, endi tushungandirsan. Sen bizni oddiy xalq oldida sharmanda qilding. Balki endi graf va baronlarga ham quloq soladigan bo'larsan. Oh, qizalog'im. Saf tortib turing. Tartib, janoblar. Bizga intizom kerak.
Sizning askarlik vazifangiz jang qilib va mashvarat qilish. Dastlab mashvaratdan boshlaymiz. Chapga buril. Chap, chap dedim. Chap qaysi tomonda edi? Yo'q. Shunaqa ham omi bo'ladimi? Nahotki chap bilan o'ngni farqiga bormasangiz. Yaxshi. Ana u tomonga olg'a. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Qani, to'xta. Oy, oyoq ostiga qarash kerak edi ahmoqlar. Janoblar, buyrug'imga ko'ra 1 2 to'xtang. Bajaring. Lord Qunaq, menimcha haddlardan oshib ketyaptilar. Ya'ni ularni tanlashda men adashdim chog'i. Agar o'zlariga yuklatilgan vazifani uddasidan chiqa olmasalar, bu vazifadan ozod etishimiz mumkin ularni. Nimalar deyapsiz, hazrat oliyalari? Bu ishni uddalayman. Bilasiz, hazilkashman. Qani trollar ortimdan. 1 2 1 2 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
ha, ikki, ha, ikki. Burunlarni tepaga, ana shunday. Bir, ikki, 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 bir. Sen, sen bizga qarshi chiqayapsan. Boshqa bunga toqat qila olmayman. Ayrıca dostingni biror nima qil. Qunoq, sen haligi umuman xalaqit qilyapsan. Boshqay. Nima, endi men ortiqcha bo'lib qoldimmi? O'zingiz o'ynaveringlar. O'rgildim sizlardan. Lekin bo'ldi ayrıca. Bilganini qilsin. Bizni ishimiz ko'p, lekin vaqtimiz kam. Janoblar, biz urushga tayyorlanishimiz kerak. Oldin yelkama yelka turib olinglar. Qasr devorlardan oshib o'tish uchun baland joyga tirmashib chiqishni o'rganishingiz kerak. Endi siz, ser, eng balandga chiqing. Juda yaxshi. Ay, eşek miyeler, qimirlamay tura olasanlarmi? Biz qimirlamayapmiz, yer qimirlayapti. Biz qimirlamayapmiz. Lord Qunoq, endi judayam oshirib yubordingiz. Ha, bo'pti. Rosa kulguli bo'ldi-ku. Soqchilar! Lord Qunoqni hibsga oling. U bizni rejamizga xalaqit qildi. Uni endi zindon band eting. Bu qarorim esa boshqalarga ham o'rnak bo'lsin. Ayiqcha? Sen qayerdasan? Ayiqcha? Ayiqcha? Qirol ayiqchasi? Voy, sen shu yerdamiding? Biz sendan rosa xavotir oldik. Yo, biror nima bo'ldimi? Ayiqcha. Endi sen xafa bo'lmasliging kerak. Aksincha, sen bizga ko'proq yordam berishing kerak. Buni bilaman, lekin Qunoqni o'zi yolg'iz qoldi-da. Agar uni yonida bo'lsam, sen xafa bo'lasan. Hozir esa Qunoq zindonda o'tiribdi. Axir do'stingni o'zi yaxshi ish qilmadi-da. U o'zidan kattalarni hurmat qilishni o'rganishi kerak. O'zingdan kattalarga bo'ysin.
Yura qolayiqcha. Sen hozir menga juda ham zarursan. Nima uchun? Dushmanlarimizning halovatini yo'q qilish uchun. Hazrati oliyalari, menimcha hazillashyapsiz, shundaymi? Undan nihoyat qutuldik deganda, siz to'satdan buyrug'im shu, uni ozod eting. Bu meni buyrug'im. Hoziroq qo'yib yuboring. Haligi, anu, qo'yib yuboring. Biz seni af etdik, Lord Qonaq. Yo'q, sen oddiy qonaqsan-ku, to'g'rimi? Ha, qonaqni trollarga sovg'asi bor. Mana mesh qorin, nasibangni ol. Barakalla. Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Shunaqami? Agar qonoq bizni ustimizdan yana kulishni boshlasa, biz saroyda qolmaymiz. Chunki endi biz katta kuchmiz. Hazrati oliyalari bizni hech narsa to'xtata olmaydi. Lekin janob Xumbosh, ey xudoyim, o'rmon ahlidan tuzmoqchi bo'lgan qo'shinimiz barbod bo'ldi. Oy, senga o'zi qo'shinni nima keragi bor? Dadam qasrning zindonida o'tiribdilar. Men ularni ozod qilmoqchi edim. Bor yo'g'i shu. Lekin qo'limdan kelmadi. Shunaqami? Ha, shuni vaqtliroq aytmaysanmi? Saroyga hujum qilish rasa quvonchli ish-ku. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Oy, to'xta. Qarangi, trollarning haqiqiy qo'shini. Lekin dushmanlari qani? A, biz dushmanni ko'rdik. U quvnoq. Qaranglar. Mana senga. Hamma qurollansin, bizga hujum qilishyapti. Ha, ana shunday. Barakalla. O'zing to'burun xarsangni doim uzoqqa uloqtirgan. Menga qara, shu ham toshmi? Kattarog'i yo'q ekanmi? Menimcha kuching qolmayapti, shundaymi? Hozir seni ta'siringni beraman. Ajoyib, barakalla. Dada, men dadani qutqarishim kerak. Graf Olif va Baron Bomer. Ikkovingiz saltanatga xiyonat uchun hibsga olinasizlar. Javob bering, malikaga nima qildingiz? Men haligi, alo, nima edi? Sizni esingizda bormi, baron? Kechirasiz, men ham eslolmayapman. Lekin ishontirib aytamanki, biz eslaymiz, faqat... Malika qayerda? Buni oldin muhokama qilish oldidan, siz bizni qo'yib yuborsangiz... Men shu yerdaman. Men shu yerdaman, dada. Hammasi ko'ngildagidek bo'ldi. Bunga qanday erishding? Meni ayiqchamni do'stlari bor ekan. Voy, ayiqcha, men uni o'rmonda unutibman. Mana ayiqchang. Balki sen uni unutgandirsan, lekin u seni unutgani yo'q. Men u bilan birgadekman. U juda ham go'zal. Shundaymi, qonoq? Yo'q. U qanaqasiga troll uchun go'zal bo'lishi mumkin? Ha, balki sen haqdirsan. Nima bo'lganda ham u Malika. Bu
Дубляж произведен обществом с ограниченной ответственностью Sigmalis Company по заказу студии «Звук». Ah, it's silent.